Mana, marhamat, salomlariga tayyorgarlik ko'rib olamiz, a? Qadamlari qutlug' bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin, hamisha siyli izzatli bo'lsinlar. Elu yurtiga, yangi qavmi qarindosh, qo'ni qo'shnilarga xizmatlari bersin. Bugun yurtda mana quvonchli bayram, to'y bahona, yaqin do'stlar sevinchga hamdam. To'ylardan boshimiz chiqmasin hech ham, sho'ndanaylik. Keling, do'stlar, to'ylar bo'lsin to'yisiga. Chunki faqat to'y yarashar hammamizda to'y basimizga. Yana bir bor assalomu alaykum deymiz uzoq yaqinlarimizning yaxshi niyatlarıyla tabarruk ostonamizga, murod xonamizga, qutlug' qadamlardan ajida aylagan hurmatli yaqinlarimizga. Mana bugun Rajablar sulolasi kelin kuyovlarimiz bois katta farzand tantanasi. Avvalambor mana shu tabarruk xonadonimizda qaynotalik, qaynonalik.